Shunchalar qimmatmi shu pul? O'rtoq, tuzukmisan? Sal shoshayotgandim, o'rtoq. Boylik eng ulug' ne'mat. Arava. Yo'q Hoki. inson qiymat. Dunyo shunchalar qimmatmi shu? Ey, sal sekinroq orting, adezi pulga kelmagan-u. Aytaman bitta gapni o'sha boy zo'rlarga. Savol javob bitta joyda, sen va pulga zorlarga. Sevganim. Buncha sochlaring chiroyli, bu sanga. Ne bolamga tegyapsan? Olman buni. Yuvganmisan, yuvmaganmisan, Xudo biladi. Chiq, qizim. Assalomu alaykum, podshohim. Dunyo shunchalar qimmatmi shu pulsiz zulmatmi? Himmatingizni cheki yo'q, podshohim. Inson qiymat. Dunyo shunchalar qimmatmi shu pulsiz zulmatmi? Boylik eng ulug' ne'mat.